Aziz obunachilar, kimga mana shunaqangi metall konstruksiyaga oid bo'lgan ishlar, mana shunaqangi katta здания ni tomini без ustun yopish, metan, propan, benzin заправка larga навес lar yasash, xullas крыша lar, mini stadionlar ishlab chiqarish, здания ni tomini yopish kerak bo'ladigan bo'lsa, konteyner mahsulotlardan barcha mahsulotlari usta akalarimizni o'zidan bemalol sizni ishlab chiqarish здания ngizni chiroyli qilib yopib bera oladilar. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab ko'rib turibsizlar. Mana shu 30 ga 60 здания mizni ham tomini 32 metrlik дуга lar bilan без ustun yopib berishyapti. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, mana. Без ustun chiroyli qilib yopib beriladi. 35 metrgacha bo'lgan крыша larni chiroyli qilib без ustun yopib beramiz deyishyapti usta akalarimiz. Kanalimiz nomidan chiroyli chegirma bonuslari bor. Mana. Mana bu yoqqa ham ozgina joy qoldi.